Usta aka, nima xizmat ko'rsatiladi Adhamjon sizlarda? Bizda, aka, газогруппа, metan, propan o'rnatish, установка hammasi bor. Sifatli, garantiyali qilib beramiz. Xudo xohlasa, 10 taga 100 kilometr yuradigan qilib регулировка berganmiz. Zavod bo'lishdan ham yana boshdan. Ishlashlari zo'r, sohat, zavod bo'lishlari ham zo'r. Xudo xohlasa, sifatli, garantiyali qilib bitkazib beramiz. Telefon nomerlari necha? 91 368 04 04. Nechidan nechigacha ishlasizlar? Ertalab 8 dan kechqurun 8 gacha ish. Yasha. Usta aka, sizlar nima xizmat ko'rsatasizlar? Bizda, aka, kompyuter, programma, электричество, pult, mult, shum izolyatsiya, hamma ishlarimiz bor. Shunaqa sistemalar qilamiz hammamiz, aka. Bu xizmatlar bo'lsa bemalol. Nomerlarimiz 99 365 69 64. Yasha. Xizmatlar bo'lsa bemalol. Yasha. iPhone nima yangiliklar, ukam? Va hammaga salom, kimsizlar? Ha, rahmat. Yasha ana. Baraka toping. Usta aka, balon установка xizmatlari ham bor ekanda, gaz balon. Установка xizmatlari bor. Bu mashinamiz, Damas mashinamizni olib qo'yganmiz. 50 talik gaz balon qo'yib beribdi, propan. Hidi chiqmaydigan garantiyali qilib qo'yib beramiz. Bu tarafda mana Nexia mashinasini olib qo'yganmiz. Bunga qilib bergan xizmatlarimiz reduktorlardan gaz chiqib pechkani yoqqanlarda shu ishga bartaraf qilib berib turdi. Xudo xohlasa, garantiyali qilib gazni hidi chiqmaydigan qilib qo'yib beramiz. Bu tarafda ham Damas mashinamiz bor. Propanni reduktori remont qilib berganmiz. Unda ham gaz hidi borligi sababli remont qilib beribdi. Xudo xohlasa, kimda shunaqa xizmatlar bo'lsa, shu yerga uchrayverasiz. Qanaqa xizmatga qancha garantiya bor, usta aka? Xudo xohlasa, hammasiga garantiyali qilib, sifatli qilib beramiz. Aka, gazli girovchi ustalarga nima deysiz endi xizmatlariga? Zo'r, gap yo'q. Kelaverasizlar Adhamjon akanikiga. Shu yerda Nestleda manzil, Ne'matjonda. Nomer 1 ha? Nomer 1. Mana Nexia 2. Bu yoqda o'zimda o'rtog'imniki bor. Qilib yotibmiz. Kelishaveradi, ha? Yashar, rahmat. Manzilimiz adres Nestle chorrahani o'zida joylashgan. Kelaverasizlar, jigarlar. Xizmatinglardamiz. Kutib qolamiz. Nestle chorrahasida.